Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va yurtdoshlarimiz. Bugun 2026-yil 25 fevral, haftaning 3 kuni, Xorazm Bog'ot qo'y bozorindamiz. Yana valloh qo'ylarimiz ko'payib borayotir, yana xudo xohlasa. 7 million so'm ekan yana bolamiz. Bu 6 million. Yana bolasi. Bu yana bolancha so'm edi. 7 million ekan bu yana. 10 gün koşup olduktan koşup. Bo'g'oz qo'ylar 6danmi? 6,5 mi? Bo'g'oz qo'ylarimiz 6,5dan ekan. Bir koşup koşup. Şunun içinde ikisi burgaz değil. Kalganı yok insanı gitti ular. Bu şu So'radilarmi hali bular? Nechadan? O'sha yana bolalarida. 6,5, 6 million so'm so'rab turibdi ekanlar yana bolalari. Kimdan ekan bu? Yana bola. Assalomu alaykum. 8 million aytib turgan ina bola qo'ylarimiz. Bolasi qo'chqor. Nechalanchi bolasi? Ikkilanchi bolasi ekan. So'radilarmi hali? Necha so'm? 6 million 600 ming so'm so'rabdi, berilmabdi. Uyda bormi yana boshqa? Yana bola. Nomer ham qoldirasizmi? Ayting. 99'luk 99dan 686 686 50 52 50 52 uy neda? Yangiariqdan. Yangiariqdan. Savdolarınızı bersin. Yechimiz necha so'm bo'ldi? 17. 1 million 700 ming so'm aytilgan yechimiz. Urg'ochimi? Urg'ochi yechimiz. Qisirmi yo bo'g'azmi? Qisir yechimiz. So'radilarmi hali? So'radilarmi? Necha so'm? 1 million 100 ming so'm so'rabdi, berilmabdi. Savdolarınızı bersin. Era bu qo'zi qo'chqorlarimiz necha so'mdan bo'ldi? 3 so'mdan. 3 million aytilgan era bu qo'zi qo'chqorlarimiz. So'radilarmi hali? Soat 4'te 26'dan bir joyda hammasi. To'rtisini ham bir joydan har bir donasini 2 million 600 ming so'mdan so'ralibdi, berilmabdi. Savdolarınızı bersin. Qo'chqorimiz necha so'm bo'ldi bu? So'raman. Qo'zi qo'chqor 5,5 deymiz. Qo'zi qo'chqorimiz 5,5 million so'm pul bo'libdi. So'radilarmi hali? So'rabdi. Necha so'm? 46 47. 4 million 600, 4 million 700 ming so'm so'ralibdi, berilmabdi. Savdolarınızı bersin. Necha so'mdan bo'ldi qo'ylar? Bo'g'ozmang bu. Bo'g'oz so'mi 5 million so'm ekan. Ang'ir ikkisi ham bo'g'ozmi? Necha so'm? Bulan 5 ming. Bulan 5 million so'mdan ekan. So'radilarmi hali? Necha so'mdan? 4 million 400 dan ming. 4 million 400 ming so'mdan so'ralibdi, berilmabdi. Bir boshini aytib bering hali. 33dan tamam. 382 72 neydi? Hazarız hokimiyati. Uyda boshqa bormi yana bundan? Boshqa bor. Yana bolalar ham bormi? Yana bolam bor. Savdo nasib bersin. Bu qaysisining bolasi bu o'zi? Qo'y ekan. Necha so'm bo'ldi bu? 5 million so'm. Qo'z qo'yma, qo'chqormi? Qo'y, qo'y. Urg'ochi ko'paysin variantidan. So'radilarmi hali buni? 4 million 700 ming so'm so'ralibdi, berilmabdi. Birinchi bolasimi? Yo, Uchinchi bolasi. uchinchi bolasi ekan. Buma. Akın ya akın akın. Oq qo'chqor. Oq qo'zi necha so'm ekan bu qo'chqor? 4 olsun. 4 4. 4 million so'm ekan. Qo'chqorimiz. Ular 3 ta ular. 3dan ming bular. Savdoni bersin. Bu qo'chqorlar kimga ekan? Qo'chqorlar. Bak hele. Bir karati beramiz tamom shu bilan. Yo'q, yana biz olsin. Ha? Chiqmadim, ko'chaga chiqmaydi. Chiqamiz axir. Yo'q, baland endi odamlarning yuzi ko'pisi ko'rsatma dedi, ko'pisi ko'rsat dedi. Necha so'm bo'ldi qo'chqorimiz? 5,5 million so'm. Ang. So'radilarmi hali? 4 million 500 ming so'm so'rabdi berilmabdi. Savdo nasib bersin deymiz. Bir de yana bolamiz bor ekan. Yana bolalar sezon ham boshlandi. Yana bola necha so'm bo'ldi? 5 oldu. 5 milyon so'm yana bola qo'yimiz. Bolasi qo'chqormi yo urg'ochimi? Urg'ochi, urg'ochi. Urg'ochi ko'paysin variantidan. So'radilarmi hali? 4,5 vermedi. 4,5 million so'm berilmabdi. Yana bola qo'yimiz. Savdo nasib bersin. Bir de yana bola qo'yimiz bor ekan. Yana bola qo'yimiz necha so'm bo'ldi? 7 million so'm aytyapti yana bola qo'yimiz. Bolasi qo'chqormi? Qo'chqor ekan bolasi. Necha so'm so'radilar? 6'dan açtı. 6 milliondan yuqori so'rabdilar, berilmabdi. Uyda boshqa bormi yana? Nomerlarimni aytib o'tasizmi? 97 dan 506 506 62 36. 62 36 mi? Uy nedan? 4 yıldan. Uy 4 yildan ekan. Alloh shavrasizlar. Qo'chqorlarimiz necha so'mdan bo'ldi? Çıkarım 3,5 4 4,5. Qo'choqlar necha so'm? 3,5. 3,5 million. Bu 4 ming. 4 million ekan. Har ikki shoxlaning Bu 3,5 bu 4,5. bo'lsa 3,5 million so'm, bo'lsa 4,5 million so'm ekan. Savdo nasib bersin. 6,5. Qo'chqorimdan bilan bo'ldi. 6,5. 6,5. 6,5 million so'm ekan qo'chqorimiz. 58. 5 million 800 ming so'mga so'rabdi berilmabdi. Qo'chqorimiz. Bilamsizlar ekan. Bu 3,5 million, u 7 million. Ana bola. 3,5 million so'm ekan shoxli qo'zi qo'chqorimiz. Bu 7 million. Ena Bolasi bolamiz 7 million so'm ekan, bolasi qo'chqor ekan. Qo'zi qo'chqor. Ko'zinchi. 3,5. Ena bolani so'raldimi? So'rab turibdilar. Necha so'm? 6'ya bermadi. 6 million so'm berilmabdi ena bolamiz. Nomer qoldirasizlarmi? Nomer. O Ayting. 90 90 dan 184 184 0068. 0068. Uni qo'chqoramiz zanga oldi. Katta qo'chqor meni qo'layki. Faollashaverasizlar. Uy neda? Urganchda. Uy Urganchdan ekan. Savdo lozim bersin. Yok ikki bo'ladi, buni xudo biladi. Buni xudo biladi. Ko'rsatib o'tadi. 6,5 million so'm yana bola qo'yimiz. Bolasi ko'z qo'chqor. Necha? 10 gün mü 11 gün mü? 10 kundan o'tibdi hali ko'z qo'chqorimiz. So'radilarmi hali? So'radilarmi? Necha so'mga so'radilar? 52, 58. 5 million 700 ming, 5 million 800 ming so'mga so'rabdi yana bolamiz. Berilmabdi. Nechanchi bolasi? Üçüncü. Uchtanchi bolasi ekan. Uyda bormi boshqa yana? Bir ish ha. Nomer qoldirasizmi bu uchun? Şehir. Savdo nasib bersin. Alındı mı bu? Alındı mı? Necha so'm? Göster bunu ey, 13 oldu. 1 million 300 ming so'm. Urg'ochimi? Erkek. Erkek kelsang Tamam, 1 milyon 300 ming so'm bo'ldi. 1 milyon 300 ming so'm. Erkek kechimiz. Nasib bersin tayinla ko'ring. Yo'q, sizlar o. Qo'chqor ne bo'ldi? Assalomu alaykum. Qo'chqor 3 million 800 ga so'rab turibmiz buni. 3 million 800 ga so'rab turibdi ekanlar, 1 minutda egasi. Egasincha deydi, 4 demilar. 3 million 4 4 eng. Qo'chqor shoxli qo'chqorlar. Egasini mol egasini. Yaxshi. 100dan 100dan bo'lashib qo'yaversangizlar bo'ladimi uni? 4 bo'ladigan bo'lsa 100 bu yana 100 sini ham. Ben şu maşında geldim ha 70 ming. Ha. Endi sizga emas, bu yoqqa emas, o'rtaliq bo'ladi dejakman. Savdolanib bersin. Yaxshi. Haydi Necha so'm bo'ldi bu? 4 so'm. 4 million so'm qo'zi qo'chqarmi? Qo'chqor qo'zi. So'radi olaman hali. Havo. Necha so'm? 3 million 400 ming so'm so'ralibdi, berilmabdi. Qo'zi qo'chqorlarimiz. Savdolarimiz bersin. Ena bolalar necha so'm bo'libdi ena bola?